Agar istalgan ikkita mahsulotimizni olganda, ikkinchi varaqdan boshlab, mana ikkinchi varaq, 5-varaqgacha deyilgan sahifaga 3, keyin yana mana hozir ko'rsataman. 4, 5-varaq mana. 5-sahifa. Mana shu mahsulotlardan juft qilib olganda, juft ikkita, 4ta, 6ta, 10ta har xil juft bo'lishi kerak. Juft bo'lganda mana shu sariq narxlarda keladi. Bu ham yana sizga 20, 26, 36% skidkada keladi. Bu mahsulotlarimiz tanlanib olinadi. Keyin mana shampunlar bor, pomadalar bor, 55% skidkada chiqqan mana 40.900 so'm istagan rangdagisi. Mana shunaqa qilib parfyumlarimiz bor. 512 ming so'mga ikkalovi keladi. 20, 26, 36% skidkalarda keladi. O'zini narxi 410 ming so'm qizlar mana. 410 ming so'm har bittasi. O'zini olsangiz 410 ming so'm 20% skidkada keladi. Agar ikkalovini olsangiz 512 ming so'mga 20% skidkada yana keladi. Mana shunaqa podarchniy paketlarimiz ham bor. Mahsulot juda ham ko'p. Mana jenskiy. Bular ham mana nabor qilib sovg'a qilishingiz mumkin. O'zingizga olib olishingiz mumkin. Mana aksiya narxida ekan. Sariq narxlar tushundinglar, ha, qizlarjonlar? Bu aksiya narxida. Bunaqa parfyumlarimiz bor mana. Murmur seriyasidan 4 xil iforda. Shunaqa qizlar mana pomadalar, tushlar bor. Tushimiz mana tushimiz 30.900 so'mdan kelgan. Istagan tushimiz 30.900 so'mdan. Kosmetichkalarimiz bor mana. 375 ming so'mdan tepasi bemalol 50 ballgacha ursak, har bir mahsulotimiz uchun summasida ball belgilanadi. Kraskalarimiz bor. O'sha ballimiz agar 50 ballga yetsa, 50 ball bo'lganda 26% skidkani qo'lga kiritish mumkin qizlarjonlar. 375 ming so'mimiz 20-25 ball bo'lishi mumkin. Mana bu varog'imizda, mana bu sahifamizda istagan 4 ta mahsulot uramiz. 5-si tekinga keladi, 100 so'mga keladi. Istagan mahsulot mana 32.900 so'mdan 4 xil shampun, bu yoqda mana zubnoy pastalar, repeni balzam, repeni masla.